Videoga oson pul ishlayman deb bosib qoldinglarmi? Mayli, tirikchilikda ayb yo'q. Yaqinda bittasi yozibdi internetda, haligi Ukrainadan Qozog'istonga qochib boribdi, lekin hamma bank kartalarini bloklab qo'yishibdi. Puldan faqat Bitcoin bilan NFT'lari bor ekan va mana mana shu narsalar deb och qolmabdi begona davlatda. O'shanga hammada baribir bo'lish kerak bu narsalar. Xullas, bu videoda birgalikda NFT yasab, uni sotgani harakat qilamiz va undan tashqari NFT sotilishi uchun nimalar qilish kerakligini tushuntirib o'tgani harakat qilaman. Xullas, boshladik. Faris, intro. Demak, orangizda hali ham NFT nimaligini bilmaydiganlar bo'lsa kerak, o'shanga agar NFT nimaligini bilmasangiz, birinchi mana bu videoni ko'rib bu videoga keyin qaytib keling. Qolganligi bo'lsa, avvalambor bir nechta narsani tushuntirib ketaman. Birinchisi, NFT'larni yaratish jarayoni mint deb ataladi. Ya'ni kimdir "men NFT yaratdim" deyishni o'rniga "men NFT'ni mint qildim" deganini uchratishingiz mumkin. Ikkinchisi, NFT'larni bir nechta platformalarda oldi-sotdi qilsa bo'ladi. Ularning orasida OpenSea, Rarible va Mintable. Masalan, uchinchisi, NFT'lar ikki xil kriptovalyuta yordamida oldi-sotdi qilinadi: Ethereum va Polygon. Agar kriptovalyuta nimaligi haligacha ham bilmasangiz, birinchi bo'lib mana bu videoni ko'ring, keyin bu videoga qayting. 4-chisi, agar NFT'ni Ethereum'da sotiladigan qilib qo'ysangiz, bo'lmasam siz komissiya to'lagani majbur bo'lasiz. Ya'ni NFT'ni yaratishdan oldin bir 50 dan 80 dollargacha to'lagan to'g'ri keladi. Lekin bu faqat bir marta to'linadi, undan keyin NFT'larni yaratayotganingizda bu pulni to'lamaysiz. Shu payt bo'ldi, odamlarning yarmi chiqib ketdi videodan. Agar NFT'ni Polygon kriptovalyutasida sotiladigan qilib qo'ysangiz, siz uni komissiyasini to'lamaysiz. Ya'ni NFT'ni bepul ko'rinishda yaratasiz, lekin yomon tarafi uni faqat bitta platformaning ichida ishlata olasiz. Ya'ni boshqa platformalarda uni keyin sota olmaysiz. Xuddi masalan olmani bitta do'konda sotib turib, boshqa do'konda sota olmaganingizdek. Endi sizlardan nimani NFT ga aylantirib soting deb so'raganimda fikringizni bir xil oshni rasmga olib NFT qiling deyishgan, ko'pchilik esa Farizni rasmga oling yoki Farizni kallasini NFT qilib sotib oling deyishgan. Farizni quvlab yurgan to'g'ri keldi boshini rasmga olish uchun. Ammo Fariz xuddi jayron kabi qochishni bilgani uchun men Farizni kallasini o'rniga dodamdan qolgan bir mashhur rassomning asarini NFT ga aylantiradigan bo'ldim. Bu rasmni dodam 1975-yilda Moskvadan o'zlarini qo'llarida ko'tarib kelganlar. Uni NFT ga aylantirish uchun men uni rasmga olib, Photoshopda chetlarini qirqib tashab, JPEG ko'rinishda saqlab qo'ydim. Endi shu rasmdan NFT yasash jarayonini tushuntirib ketaman, lekin boshlashimdan oldin obuna bo'lib like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, chunki faqat shuning yordamida biz qolgan videolarni chiqargani qurbimizga yetadi. Chunki sizlar obuna bo'lib like qo'ymasangiz, YouTube bizani ko'mib qo'yadi. Shu bilan Technoplov ham tamom bo'ladi. Shunga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Demak, qarang, birinchi qadam Google Chrome brauzerini yuklab olishingiz kerak. Ikkinchisi, MetaMask degan blockchain hamyonni internetdan topib, uni ham yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Ahamiyat bering, havolasi aynan mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Chunki hozir feyklar ham ko'payib ketgan, o'shanga ogohlantiryapman sizlarni. Uchinchisi, MetaMaskni saytida ro'yxatdan o'tib, uni ilovasini yuklab olganingizdan keyin Google Chrome brauzerining расширение degan joyida mana bu tulkini yoqilgan holatga o'tkazib qo'ying. 4-chisi, MetaMask hamyonining ichidagi mana bu ETH, ya'ni Ethereum kriptovalyutasini pul bilan to'ldirasiz. To'ldirish uchun ikkita yo'l bor. Birinchisi, yoki boshqa bir hamyoningizdan agar Ethereum'ingiz oldindan bor bo'lgan bo'lsa, mana shu MetaMask hamyoniga tashlaysiz. Ikkinchi yo'li esa Binance kabi birjalarda Visa kart yoki MasterCard yordamida pul tashab, Ethereum'ni sotib olib, u yerdan keyin MetaMask'ni ichiga tashab qo'ysangiz bo'ladi hammasini. Agarda Visa yoki MasterCardingiz bo'lmasa, bemalol Sanoat qurilish bankida bepul ko'rinishda ikkalovini ham ochtirib olsangiz bo'ladi. Har xili bor, tanlab ko'rsangiz bo'ladi. Tanlab ko'rishingiz uchun videoning tagida havolani qoldiramiz. 5-chisi, endi Google'da OpenSea deb terasiz va bu NFT'ni yaratish va sotish uchun kerak bo'lgan platforma. Havolasini ko'rinishi mana bunday bo'ladi, adashib qolmanglar. Kiramiz. OpenSea ichida akkaunt ochishingiz kerak bo'ladi endi. 6-chisi, akkaunt ochganingizdan so'ng mana shu MetaMask hamyoningizni OpenSea akkauntiga ulab qo'yishingiz kerak bo'ladi va u uchun mana sign in tugmasini bosasiz. O'ng tarafda o'zingizni hamyoningizni ko'rsangiz bo'ladi, qarang. Va qulay taraf shuki, mana mash hamyonni endi nafaqat bu saytda, yana boshqa saytlarda ham bemalol ishlatib yursangiz bo'ladi. Xuddi har xil do'konlarga borib yurib, o'zingiz bilan
haqiqiy hamyoningizni ko'tarib yurganingizdek. Hayvoningizni dedimmi? Hamyoningizni. 7-chisi, mana men bu create, ya'ni yaratish degan tugmani bosishim kerak. Bosganimdan keyin endi mana shu yerga haligi rasmimni joylashtirsam bo'ladi. Rasmlardan tashqari bu yerga video, audio yoki 3D modellarni ham joylashtirib NFT ga aylantirsangiz bo'ladi. Va qarang, pastida NFT ning nomini yozishingiz kerak. Istalgan nom berasiz NFT ingizga, lekin haligi ABVG deb tashigan tavsiya bermayman. Chunki hamma ko'rib turadi bu nomini va bir balodib yozib tashasangiz odamlarni qo'rqitadi bu narsa. Endi qarang, description degan joyda NFT ni tasvirlab berishingiz kerak bo'ladi. Masalan, siz yaratgan NFT nimani bildiradi, kim tarafidan va qachon yaratilgan, yoki uni yaratgani sizni nima ilhomlantirdi, yoki balki shu NFT ga bog'liq balki bir tarix bordir. Mana mana shu narsalarni yozib ketsangiz odamlar qiziqadi. Men masalan shu rasmni dodam 1975 yilda Moskvadan ko'tarib kelganlarini va bu Ayvazovskiyni o'quvchisi mana shu rasmni chizganini yozib o'tmoqchiman. Chunki odamlar ko'pincha san'at asarlarini uni chiroyi uchun emas, balki uni ma'nosi yoki tarixi uchun sotib olishadi. Xo'p, mana mana bitta unlockable content degan tugma bor. Agar NFT'ingizni u kim sotib olsa, sotib olgan odamga haligi bonus sifatida berkitilgan fayllarni ham ochib bersangiz bo'ladi. Masalan, bu kim NFT ni sotib olsa, ana o'sha odamga mana mana shu bonus fayllar ochiladi. Tasavvur qiling, masalan, NFT ko'rinishida bu kitobni ustidagi obloshkasini, rasmini sotib oldingiz. Unlockable content ichiga kitobni o'zini joylashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni obloshkani sotib olgan odam kitobni o'ziga ham ega bo'ladi. Endi qara, eng oxirida qaysi kriptovaluta yordamida NFT'ingizni savdo qilmoqchisiz? Mana mana shu narsani tanlashingiz kerak. Mana men bu yerda faqat Ethereum yoki Polygonni tanlasa bo'ladi. Men Ethereumni tanlayman va oxirida mana create tugmasini bosishim kerak. Ana NFT yaratildi. Endi 8-chi qadam. NFT'ingizni ustiga bosib, ochilgan oynada o'ng tarafda sell, ya'ni sotish tugmasini bosishingiz kerak. Bu yerda o'zgarmaydigan fiks narxni o'rnatasiz yoki auksion sifatida sotuvga qo'yasiz NFT'ni. Auksion degani haligi kim ko'proq bersa o'shaniki bo'lib ketadi. Men masalan mana o'zgarmaydigan narxga sotaman va narxini mana shuncha Ethereum deb qo'yaman. Endi complete tugmasini bossam, platforma menda mana mashincha pulni komissiya sifatida to'lab ber deb so'rayapti. Mana ahamiyat bering, mana mashincha pul o'zgarbam turibdi vaqti bilan. Xullas, bu summani siz faqat bir marta to'laysizlar. Bir marta to'lagan yildan keyin qolgan barcha NFT'larni bepul yaratsangiz bo'ladi. Bu komissiya haligi ro'yxatdan o'tishingiz uchun kerak bo'ladi. Va aytgancha qaytarib o'taman yana bir marta. Agar Ethereumni o'rniga Polygon kriptovalyutasini tanlasangiz, komissiyani to'lagani majbur bo'lmaysiz. Lekin NFT'ni keyin faqat bitta platformaning ichida sota olasiz. Buni nimasi yomon? Boshqa platformalarda boshqa xarid qiluvchi odamlar bo'lishi mumkin, lekin siz ularga NFT'ingizni uzata olmaysiz. Tak, mana xo'sh, to'landi hammasi. Endi qo'l qo'yish tugmasini bosganimdan keyin men rasmim sotuvga joylashtirildi deb hisoblasak bo'ladi. Ana masalan OpenSea ning mana marketplace degan joyiga kirib, men rasmimni qidirsangiz chiqib keladi darrov. Shunaqa gaplar. Mana mana shunaqasiga NFT yaratiladi va joylashtiriladi bozorga. Agar men rasmimni u kim sotib olsa, darrov sizlarga aytib beraman albatta. Lekin gap shundaki, menga o'xshab mana mana shunday NFT ni yaratib qo'yib sotuvga qo'yib qo'yganlar millionta. Ana shu milliontani orasida ajralib turish uchun haligi Twitter yoki Discord kabi platformalarda NFT bilan shug'ullanadigan odamlarni orasiga kirib olib, haligi tanishib olib, o'zingizni tanishtirishingiz lozim. Hech kimga tanilmagan odamlarning NFT'larini kimdir sotib olishining ehtimoli juda ham past. To'g'risini aytamiz. Va o'zingizni tanishtirsangiz odamlarga, ular sizga qiziqib, sekin-sekin NFT'laringizga ham qiziqib, ularni balki sotib olishni boshlashadi. Masalan, hamma katta NFT'chilar xuddi shunaqa usul yordamida o'zining NFT'larini sotadi bozorga va shunaqa gaplar. Xullas, NFT dunyosiga kirgan tayyormisiz? Endi yoki qiyin bo'lib ko'rinmayaptimi? Izohlarda fikringizni yozib o'ting. Siz esa Technoplov kanalida edingiz va keyingi safar Farizni rasmlarini rostdan ham NFT qilib sotib o'rgani harakat qilamiz. Agar ruxsat bersa. Ruxsat beradi. Xo'p, ko'rishguncha. Xayr. Давай, всё. Сейчас.
Сейчас потеем. Ты готов? Угу.